Boyun sohasidagi 5 yoki 6 mm'lik disk churrasi operatsiya qilinish kerakmi yoki yo'qmi? Bu savollar bilan ko'plab obunachilarimiz bizga murojaat qiladi. Bemorimiz misolida ko'rsatib o'tamiz, 5 yoki 6 mm'lik disk churrasi qanday asoratlarga olib kelishi mumkinligini. Ushbu bemorimizni MRT tekshiruvida mana 6 mm'lik disk churrasi aniqlangan va disk churrasi konservativ davo usuli bilan davolab ko'rishga harakat qilingan va tez orada bu davo usuli yordam bermasdan asoratga olib kelgan, ya'ni mielomalyatsiya deymiz, nerv to'qimalarini parchalanishi va qurishiga olib kelgan. Bu holatda bemorda chap qo'lida falajlik rivojlangan va juda ham qattiq og'riqlar kuzatiladi. Bu og'riqlar deyarli hech qaysi dori bilan qoldirilmaydi. Ushbu holatdagi asoratlar paydo bo'lmasligi uchun o'z vaqtida shifokorga murojaat qilish kerak, bu holatda operativ usulda davolash kerak va buni vaqtini cho'zmaslik kerak bo'ladi. Sababi orqa miyasi qancha uzoq vaqt davomida ezilib turgan bo'lsa, shunchalik asoratlari kuchayib ketadi va buni tiklanish ehtimoli borgan sari pasayib ketadi. Agarda sizda ushbu kasallik bo'yicha savollar tug'iladigan bo'lsa, marhamat qilib quyida ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qiling va qabulimizga yoziling. Albatta sizlarga yordam beramiz.